Usta bog'lar keldilaringizmi? Keldi, keldik. Обед bo'lib ketdi-ku, обед vaqtida kelasizlarmi? Ha, обед qilib ishni boshlaymiz-da, do'stim. O'zi mana bu yerga darvoza qo'yish kerak. O'zi ikkalangiz qo'llaringizga keladimi? E, Azamat, kimni o'ylayapmiz abdi? E. Aha, usta bizda, e, oyog'imizdan ham keladi, e. Bo'ldi, bo'lmasa ichkariga darvoza turibdi. Kamchiliklar bo'lsa, o'zim olib kelib beraman. Ha. Ishni boshlayveringizlar. Bo'ldi, Oshchani tamom. Osib qo'yamiz. Xo'p. Azamat, bitta yonbo'chcha quymaddan Ketadigan. Zo'r bo'ladi-da. Ha, boshlaydik qani ishni. Usta bobo, nima qilyapsiz? Shashlik pishiryapman, ko'rmayapsanmi? Nima qilyapsan, unga o'xshayman? Ha, buni chapib qo'ygan siz mana bu elektrodni. Mana bu turish qiladi-da mana. Usta bobo, Ha. bu tokka tiqilmagan-ku. Tokka tiqilmagan, ha, u tomoni. Yo'q. A, tiqda, qara, kallang ishlamaydi, qara. A, tiq. Bu odam usta tormoz emas, usta ku. Usta bog' ko'z tegmasin, lekin zo'r quribsizlar, ha? Ha, endi 30 yillik stajda, jo'ra. Shoshma. A, nima usta bog' bu tomoni kirib ketgan, a bu tomoni chiqib ketgan. Sal egrimi deyman, ha? Qanaqa egri, qanaqa egri? E, o'zimga ishonmasam, mana obtarozga ishonaman, mana ko'r. Qarang, mana usta bog' obtarozi ham egri ko'rsatyapti-da, qish ko'rsatyapti buni. Ya, to'ppa to'g'ri-ku, mahalladan so'rasang ham to'g'ri deb aytadi. E, Azamat, ayt bunga. O'zingizni qisib qarang. Ko'zni qisib qarada, uka. Usta bog' bunga ko'zni emas, boshqa joyda qissangiz ham egri ko'rsatyapti, mana qarang. A, mana bu nima, mana taxta nima kerak bu yerga? Ya, tegma. Tegma. Darvozaga necha yil garantiya? 10 yil garantiya bergan. 10 yil, ha? Ha. 10 yil tegmaysan shu taxtaga. Egri qurgansizlar-da, usta. Maqsad nima o'zi? Ha? Pul bermasligimni deyman. Ko'tar ish pishingni, men ketdim, Azamat. Pulni ol, ketaylik. Aka, pulni bering, ketamiz biz. Ey ustalar, a darvoza qo'yish mana bunaqa bo'ladi-da, ko'ryapsizlarmi? Urganinglar sizlar ham. U sizlarni qurolmasligini bilib turib, universal darvoza ustalarni chaqirib qo'ygan edim. Ham darvozani o'zlari yasaydi, ham o'zlari qurib berib ketadi. A sizlarchi ikkita cho'p tirab qo'yib, oldin pul so'rash boshlaysizlar. Azamat. Darvoza ishlarini bundan keyin olma. Nimaga usta bu? Qiyin-da. Pul ham olib bo'lmaydi. Turfa gullar ayting muhabbat bog'idan.